Trekker haftamı bildikten sonra gel ama buna. Kobold haftamı bildikten sonra gel. 7100 kam bu. Verilir mi şuna ne? Kaç yılda işlep çıkarılgen? 1,5 litrelik turbo motor. Kaç yılda gene narkı çıkadak? 100 milyon pulları bulsa eğer. Bemalor avtokreditki çıkarıp dokument kılsa bola. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva 3ni polis oldilarini perdelka qilganlar, farallar o'rnatilgan, bamperlar almashtirilgan, 4-nikiday qilib taxlangan. Balonlari Kunco balonlarda, ana balonlarda. O'zim zavodskiy diskalardan mashina. Aka bu yil necha? 15-ga 16-inchi yil ishlab chiqarilgan ekan mashina. Pajonniklari. Rul, diamond, akvaprintlik, qonsi taxlangan. Mana chiroyli qilib akvaprintlar qilingan. Monitorlar o'rnatilgan mashinaga. Pravik qancha aka? 45 ming kilometr, ha? 45 ming yurgan debdilar. Kraskasi bormi? Polni so'radi. Bo'ldi. Полный срадный идет, ладно, курили. Каптива. Уч. Сзади камера лара бору, муж на ногу. Там крат ключ, труп ты можешь найти. Aka narxini qancha debsiz uni? 20 000. 20 000. Kam bor. Kelishsa bo'ladi, ha? Kam bor kelishsa bo'ladi debdilar. Barterga ham kelishsa bo'lar ekan, avtokreditga ham chiqarsa bo'lar ekan mashinani. Ko'raylik, Captiva. Cobalt avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Cobalt 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan mashina. Michko 14 birinchi pozitsiyadan mashina. Qo'lda ko'tarilib tushirdi. Bermaydi. Bo'laklar tashilgan, mexanika korobka, motor qismlarini ko'ramiz mashinani. Qaydlari bilan o'zi turamiz. Birinchi pozitsiya. Video registratorlari bilan birga. Ha, shu yerda kraskasi bor debdilar. Yurak, çay çay. Yurak, çay çay. Arkasında tayyor metanı var. İşte şunanı. Reklama mı? Zapas kubamaları şey de tuttu mu şunanı? Reklama mı? Reklama mı? Reklama mı? Otur, süreyim. Dur da pasura bak. Ko'raylik. Motor qismlari. Birinchi pozitsiya bekon sanger mashina. Bejigari bo'yi registratori bor. Mashincha bir qo'ydi. Narxini qancha debsak? 7100 deymiz. 7100 kam bor. Variant barter. Barter bor edi variant. Barterga kelsa bo'ladi, ha? Savdo qancha bo'ldi, aka? Farq yo'q. Ko'ringlar. Cobalt. Trekker avtomobilidan so'ragan obunachilarimiz yangi trekker chiqqan ekan. Aka, yili 21 a? 21 yili tonirovkalariga ruxsati bor. Orqasiga ichki holatini ko'ramiz. Trekker panoramni tom bilan birga avtomat korobka, monitor, 7000 km yo'l bosgan atiga mashina poliglar tashalgan, yaxshi holatda. Hmm.
Tracker sonra geldi. Savaş koy balonla, uzun diskaları. Brinson balonla da. Arka halatı. Zapas kubomolları. Hacmi kattı. Hem olur. Tracker. Skapacım ilgileri bozordun. Narxini ko'ramiz o'zi. Mana probeglari, tablolari mashinani. Bir turbona motor. Aka narxini qancha deyapsizmi? 23 ming. Kami bor. Kelsa bo'ladi. Variant barter, avtokredit. Avtokredit bor. Avtokreditga kelsa bo'ladi. Bartergacha? Bartergacha kelishamiz. Variant? Variant yo'q. Variant yo'q, ha? Variant yo'q debdilar. Bartergacha ham kelsa bo'ladi deylar. Ana ko'ringlar, boshqa mashinalaringiz bo'lsa, Tracker. Cobalt avtomobildan so'ragan bu narsalarimizga, Cobalt avtomobil 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. 4-chi pozitsiyadan avtomat korobka, mezgar pultlari tayyorgina mashinani GoPro mexki bamoladi. Uzun zavodsko diskalarida mashina. Ishki holati, sklapajomliklari 31 ming kilometr probegni ko'rsatib o'tibdi avtomat korobka. Poliglar tashalgan mashinaga. Motor qismlarini ko'ramiz ekan. Arqa holati mashinani 2019 Demokrat ключ zapas kubomollari joyida turibdi mashinani. Aka kraskasi toza. Kraskasi toza. Ustoga ko'rsatsalar bemalol bo'ladimi? Ustoga ko'rsatsalar bemalol. Motor qismlari konditsioner. Dilkor akkumulyatorlari bilan birga. Bilan egalari ana shu yerda. Aka narxini qancha debsiz? Narxini? Davay. Narx. 1200 so'rayaptilar mashinani. 100 so'raymiz. Aka variant barterga qanday bo'ladi? Barterga bo'ladi variant. Avtokreditga chiqarsa ham bo'ladi? Kelsa bo'ladi. Bu nomerlar qanday bo'ladi aka? Nomerlar qanday? Farqi yo'q, generalni bilsam kelishsa bo'ladi debdilar, ana ko'ringlar. Cobalt avtomat korob. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 2000 aka 19mi bu? 20. 2020-yilda ishlab chiqarilgan 1.5 litrlik turbo motorda 27 ming kilometr probegini ko'rsatib o'tiribdi avtomobil. Avtomat korobka jenkalarni qoladi. Panoramni tom. Uzr. Qop-qora rangdagi Malibu. Aki kraska qanday bunga? Yo'q, radnoy bo'ldi. Kraska radnoy debdilar. Tarafdan ko'rsak. Yaxshi holatda. Turbo. Zadnik kameralari mashinani. Thank you.
Zapaska bombalar joyda turibdi. Holatda. Aka bu dokument generalni ham kelishsa bo'ladi? Farqi yo'q dokumentiga. Avtokreditga ham kelishsa bo'ladi. Bu avtokreditga qanchalarga narx chiqadi aka? 24%. 24% yilligi. 3 yillik. 3 yillik. Boshlang'ich to'lovi qancha bo'ladi? 100 million to'laydi. 100 million pullari bo'lsa agar, bemalol avtokreditga chiqarib dokument qilsa bo'ladi, deyaptilar. Mana ko'ringlar, motor qismlarini ham ko'rsatamiz mashinani. 1.5 litrlik turbo motor. Kamchiligi yo'q motordagi? Yo'q, umuman. Umuman kamchiligi yo'q. 27 ming yurgan mashina 1.5 litr. O'ziniki halolmi yurgani? Narxini qancha dedingiz? 26 ming. 26 ming. Yana kam bu? 5.5 ming. Arlando avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Arlando avtomobili 2016 yil. Aka 16 dedizmi yilni? 2016 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Ana ichki holatlari. 4-chi pokoleniya propan 57 000 km probegini ko'rsatib o'tiribdi. Bu 2-chi fezsa, aka? 2 euro abagreflik. 2 euro abagreflik. Mana abagreflik. Luklari ham bor mashinani. Motor qismlarini ochamiz. Balonlar ham yaxshi holatda. Anchagina xizmat qilib beradi. Ozgina qirilgan joyi bor ekan. Qapqonda. Aka bu 4-chi pokoleniya propan yoki 4-chi pokoleniya propan. Kraskasi qanday? Kraska toza. Kraskasi toza. Ustiga ko'rsatsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi-a? Ustiga ko'rsatsalar ham bemalol. Bo'ladi deyaptilar. Hisob ma'lumot mashina deylar, ana ko'ringlar. Qo'yilmagan. Zapaskalar qo'yilmagan, beralla qo'shib motorda. Kamchiligi yo'qmi aka? Yo'q, motor 1.8 litrdagi motor. Narxi garantiya kuzov. Narxini qancha deb sizga? 13.5 deymiz, kelishtirib beramiz. Variant barter. Yo'q, любой dokument qilib beramiz. Avtokredit desa, avtokredit. Avtokreditga ham kelishsa bo'ladi-a? Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ldi. Avtokreditga ham kelishsa bo'ladi deyaptilar, ko'ringlar, любой dokument bilan birga. Bu bozor savdo ko'rdim aka. Aqloqlar. Qancha savdo bo'ldi? 12 ming qildilar. 12 ming qildilar, beramiz, a? Yo'q. Undan tepasiga kelishsa bo'laveradi. Bo'ldi. Undan tepasiga kelishsa bo'laveradi, deyaptilar. Ana ko'ringlar, Arlando avtomobili. Malibu sarayligi yana bitta Malibu avtomobili. Bu beli jemchuk rangda. Aka, yili necha uni? 18 oxiri. 2 litr motor. 2.4 motorda. Benzin tanlamaydi. 80 sosalar ham yuriydi bu. 1.5 litr. 14200 km yo'l bosgan avtomobil. Aka, bu probegi qancha? 14300 km polni razdan. O'ziniki emas, zavodski? Ha, Ciptronikalik. Bu yaxshi holatda. Bu 1.5 talikki Ciptronika emas. Bar zavodski. Barlari bilan birga. Baloqlari ham yaxshi holatda, anchagina xizmat qilib beradi. Arqa holatlari. Aka, kraskasi tozami buni? Kraska toza. Kraskasi toza. Man kraskasi yo'q deyaptilar. Arqasini ochib ko'rsatsak, zapaska bombalari joyida turibdi. Damkrat kulchilari bilan birga. Ana balonlar ham hali yangi. Yangi balonlar o'ziniki. Balonlar yangi o'ziniki. Motorlarni ko'rsatamiz. Motor qismlari 2.4 litrdagi motor, avyom. Benzin tanlamaydi. Yaxshi holatda.
Panorama, ha, bu aka? Yo'q, yo'q. Vespa kanka deydi. Amerikanka. Ha, amerikanka bu. Yarimta, yarimigacha keladi. Luka. Bu aka narxi qancha bo'libdi? 25,5 ming. 25,5 ming. Kami bor? Kami bor. Variant barter. Только автокредит. Только автокредит. Бартерга ham kelsa bo'lmaydi. Bo'ladi. Bo'ladi. Boshqa Lacetti bo'lsa kelsa bo'ladi, ha? Bo'ldi. Barterga kelsa bo'laveradi deyaptilar, ana ko'ringlar. Malibu.